Oy, dadası, geldiniz mi? Ovqatga qarayman. Menga qara. Sen bolalarga qanaqa tarbiya beryapsan? Bu bolalar faqat meniki emas, dadası. Bizni bolalarimiz. Bolalarimiz mendan emas, sizdan tarbiya olishyapti. Hoppa. Menga qara. Sen qachondan beri men bilan bunaqa gaplashadigan bo'lib qolding? A? O'tgan kunga yetmadimi yeganing? Bunaqa gaplarni eshitmay tushundingmi? Bolalaring bilan gaplashgin. Uydagi gapni ko'chaga olib chiqmasa. Xo'p, dadasi. Aytganingizni qilaman. Bu bolalarni ham, ikkalasini ham o'zim tuqqanman. Ey, yig'ishtirma shunaqa gaplaringni. Aytgan nima qilgin? Sen bilan gaplashaversam asabim qo'ziydigan bo'lib ketgan. Men shu aytganlarimni avvalroq qilganingda men shunaqa muammolar bo'lmasdi. Xullas men ketdim. Bir ikki kun kelmayman. Bolalar bilan shug'ullan. Keyingi safar kelganimda mana bunaqa qiliqlarni qilishmasin. Ko'rmay qaytib. Xo'p. Menga qara. Men senga jiddiy aytayapman. Oxir yaxshilik bilan tugamaydi. O'ylayotgan narsalaringning hammasi noto'g'ri. Sen birinchi mana bu miyangni to'g'irlagin. Hamma narsani menga to'nkagandan ko'ra, odamga o'xshab aytganimni qilganingda hozir hammasi yaxshi bo'lgan bo'lardi. Ayol kishi. Foydasi yo'q baribir. Oddiygina qilib, kelmayman deb qo'ysangiz bo'lardi-ku. Shuncha janjal qilmasdan. Oya. Voy, asal qizim meni. Menga nima olib keldingiz? Bugun mana bog'chadagi o'rtog'im moyisi. Xo'sh. Shokolad bilan olma berdi. Shuni menga olib keldingmi qizim? Rahmat aytdingmi? Ha, jon. Asal qizim meni. Siz o'g'il bola do'saringiz shokolad beradimi? Ha, meni o'g'il bola do'stim yo'q-ku qizim. Menga dadam aytdilar-ku. Oyini o'g'il bola o'rtog'i bor. Mana qiz bola o'rtog'im bor dedi. Xabarab turaman dedi. Dadang shunaqa dedilarmi? Ha, jon. Dadangni hech qanaqa qiz bola do'sti yo'q qizim. Men esa hech qanaqa o'g'il bola do'stim yo'q. Yo'q, ajon. Dadamning qiz bola do'stlari bor. Dadam qiz bola do'stlari bilan telefonda gaplashdilar. O'zim eshitdim. Xo'p. Men yaqinda ishxonamdan avans olmoqchiman. Nima qilasan sen avansni? Sizga telefonni pulini kam-kamdan qilib uzib bermoqchiman. Menga qara. Men sendan telefonni haqini so'radimmi? Bu haqda o'ylama. Mani yonimda uni telefonini ko'tarmaysiz. Menga qara. Bekordan bekor telefon qilmaydi. Bollaga nimadir bo'lgandir. Sen jim o'tir, men telefonni ko'taraman. Keyin gaplashamiz bu haqida. Hop, hop. Alo. Alo, nima gap? Siz Malikaga nima dedingiz? Oyingni o'g'il bola o'rtog'i bor dedingizmi?
qayerdan olding san? Balkim hozir ham o'sha qiz do'stingizni oldidadirsiz. Men sizni ishlaringizni yaxshi emas deb o'ylab, hamma injiqliklaringizni ko'tarsam, gap bu yoqda ekanda. E, menga qara. Bular bo'lmas gaplarni gapirma. Boshimni qotirmagin. Qo'y telefonni. Qizim, multfilm ko'ramizmi? Ha, aytan. Ke, seni yaxshi ko'radigan multfilmingni qo'yib beraman, xo'pmi? Ma. Yur. Keldingizmi dadasi? Qiz bola do'stingiz yaxshi ekanmi? A? Menga qara. Hurmatini qilib jim yurgandim. Meni jahlimni chiqarma. Hozir jahlim chiqadigan bo'lsa, shunda ajrashaman ketaman, tushundingmi? O'ylab qarasam, biz birga umuman yasha olmaymiz. Agar ajrashsak, senga ham, menga ham yaxshi bo'ladi. Men buni ko'p o'yladim. Xullas ariza yozamiz, ajrashamiz. Sen ham baxtingni topgin. Men bolani o'zim ta'minlashga kuchim yetadi. Xohlasang ularni ham olib ketishim mumkin. Oilamiz buzilib ketadi deb siz bilan oila qurmagandim. Endi o'zing hech qaysi aytganimni qilmading. Men senga 100 marta aytdim. Na bolalarni to'g'ri tarbiya qilding, na aytganimni qilding. 100 marta tushuntirdim senga, qaragin dedim. Buni oxiri yaxshi bo'lmaydi dedim. Nimaga bitta dona bo'lsa ham aytganimni qilmading shu paytgacha? Sen bilan hatto ko'cha kuyda yurishga ham uyalyapman. Bilasanmi shuni? Ko'chada qara. Ayollarga qaragin, qizlarga qaragin, keyin o'zingga qaragin. Nima bu yurish? Faqat yig'isqi, ko'z yosh. Bir balolar orqadan telefonimni qovlashtirasanmi? Nima qilasan buning hayotini? E, menga qara. Har kuni mamnaqa bosh og'riqli. Bir na mazasi, na ma'nosi bor hayotni. O'zingga ham, menga ham ravo ko'rma. Tushundingmi? Men ham senga uylanayotganda ajrashib ketaman deb uylanmaganman. O'zimdan o'zim bu qarorga kelganim yo'q. To'ydan keyingi hayot umuman boshqa ekan. Sen qanaqa qiz eding? Eslagin. Nima bitta sendami bola? Boshqa hech kimda bola yo'qmi? Hali opamga dardingni aytasan. Hali qo'ni qo'shilar menga gapirgan. Xotining siqilib yuribdi, xotining yig'lab yuribdi ko'cha kuyda. Nima bu? Erkak kishi uchun shu narsa yaxshimi? Xullas, senga aytgan foydasi yo'q, yana aytaman. Shuning uchun tinchgina ajrashaylik. Mana bu bosh og'riqdan qutulaylik. Tushundingmi? Agar tushunmayotgan bo'lsang, men senga boshqacha qilib tushuntiraman.
Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, bu Rustam va Anoran raqamimi? Ha, ha, tinchlikmi? Analiz javobi chiqdi, bu bo'yicha gaplashmoqchi edim. Yoningizda turmush o'rtog'ingiz bormi? Haligi dadasi analiz javoblari chiqibdi ekan. Shunga borib kelamizmi? Nima dedingiz? Bugun kelib keta olasizmi? Ha, bugun bora olmayman-da. Javoblarini aytsiz bo'laveradi. Ha, endi bir ketdi. Menga ber chekin ekan. Nima deyapti o'zi? Analiz javoblarim chiqibdi. Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Men Anoraning turmush o'rtog'iman. Ha. Sizda bir muhim gapim bor. Aha. Turmush o'rtog'larisizmisiz? Ha, ha, menman. Ayolingizni analiz javoblari chiqdi. Chetroqqa o'tib gaplasha olasizmi? Hozir. Aha, gapiravering. Ayolingizda o'pka raki kasalligi ancha o'tib ketgan. Qancha umrlari qolgan bilmayman. Nega buncha kech murojaat qildingizlar? Rostami, adashmayapsizmi? Afsuski yo'q. Alloh sabr bersin. Nima? Alo. Davolashi ham iloji yo'qmi? Yo'q, kasal ancha o'tib ketgan. Juda ham kech analiz topshirgan ekansizlar. Alo, alo. Ha, dadasi, boramizmi? A? Yo'q, hammasi joyida ekan. Klinikaga yordam bera olmaysizmi? Bir kelib ketsangiz, deydi. Qo'rqib ketibman. Endi bilasan-u, biznesmenlarni chaqiraverishadi. Bahona qilib. Yaxshimisan o'zing? Bugun ovqatlanishga biron joyga boraymi? Qanaqa bo'larkin-a? Quyosh qayerdan chiqdi? Sen kiyinib tayyorlanib turavergin. Men bolalar bilan o'zim kiyimlarni tayyorlab, kiyinib turaveramiz. Oy. Yaxshi. Xo'p, unda tezroq kiyinay. Tezlash. Hozir. Nima endi hozir oyinga borib ana Jasur akam bergan pulni qaytarib berar ekansiz deysanmi? Endi borib hammaga meni yomon ko'rsatgin. Menga qara. Menga boruv. O'sha oyini beradigan puli kerak emas, tushundingmi? Sadaqa o'sha pul. Siz bu gaplarni yoningizdagi keliningizdan so'rang. Nega meni bolalarimni mana bu qo'shni erkaklar olib kelib berayotganini. Tushundingizmi? Aqling joydami sani? Nima deyapsan? O'chir ovozingni. Uyalmaysanmi bolalarning oldida shunaqa deyishga? Yo'p, eshitsa eshitar. Bolalar ham bilib qo'ysin. Menga qara. Nima? Bolalar haqiqatni bilib qolishdan qo'rqyapsanmi? Gapingni o'ylab gapiray bola. Kelinga og'zingdan chiqqan gapni gapiraverma. Menga qarang opa, qachondan beri mana oilamga buringiz tiqadigan bo'ldingiz? Bu nima deganing? Uyingizga boring. O'zingiz bolalaringizga qarang, iltimos. Menga aytyapsanmi shu gapni? Boshim portlab ketay deyapti. Iltimos sizdan. Ertaga gaplashaylik, iloj bormi? Zo'rg'a turibman oyog'imda o'zi. Iltimos opa. Ertaga gaplashaylik. Meni haydading-a hozir demak.
Şu majlisni ertaga qilaylik. Demak, haydading. Ha, haydadim. Ha. Kechiring, men boriz, uyingizga boring. Shu bitta bolani eplamasang aytmaysanmi menga? Aytmayman ko dadasi. Bu nima qilyapsiz? Dadasi, dadasi. Mana senga. Qachon aqling kiradi? Haydasam ham ketmadim. Yashashni istamayman sen bilan, tushunyapsanmi? Bunaqa gaplarni eshitmay, tushundingmi? Bolalaring bilan gaplashgin. Uydagi gapni ko'chaga olib chiqmasa. Xo'p dadasi, aytganingizni qilaman. Bu bolalarni ham, ikkalasini ham o'zim tuqqanman. Ey, yig'ishtirma shunaqa gaplaringni. Aytganimni qilgin. Sen bilan gaplashaversam, asabim qo'ziydigan bo'lib ketgan. Men shu aytganlarimni avvalroq qilganingda mana shunaqa muammolar bo'lmasdi. Xullas men ketdim. Bir ikki kun kelmayman. Bolalar bilan shug'ullan. Keyingi safar kelganimda mana bu qiliqlarni qilishmasa, ko'rmay qaytib. Xo'p. Menga qara. Men senga jiddiy aytayapman. Oxiri yaxshilik bilan tugamaydi. O'ylayotgan narsalaringning hammasi noto'g'ri. Sen birinchi mana bu miyangni to'g'irlagin. Hamma narsani menga to'nkagandan ko'ra, odamga o'xshab aytganimni qilganingda, hozir hammasi yaxshi bo'lgan bo'lardi. Ey, ayol kishichi. Foydasi yo'q baribir. Qo'y bo'lam telefoningni. Ertalabdan kechgacha shu telefonni o'ynab o'tirasan-a? Undan ko'ra darsingni qilmaysanmi? Oyi, hamma darslarimni qilib bo'lganman. Undan ko'ra ertaga dam olish kuni. Taomlanikiga boraylik. Umid bilan ham mazza qilib o'ynab kelardim. Qo'y o'g'lim, besovta qilmaylik. Dam olish kuni ekan. Ular ham dam olish kuni dam olishsin. O'zi muammolar ustida yurishibdi. Umidni o'zi aytdi, lekin oyi kelinglar deb. Umid hali yosh bo'lsa, uydagi muammolarni qayerdan biladi? O'ynab kulib yuraveradi-da. Xuddi senga o'xshab. Ey, oyi, boraylik. Erta bo'lsinchi, yana o'ylab ko'ramiz. Vaziyatga qaraymiz-da, o'g'lim endi. Bor, menga darslaringni olib kechi, bir tekshiraychi, bor. Kundaligingni ham olib kel. Xo'p bo'ladi. Oy, juda ham mazza qildiga. Rahmat, dadajonisi. Rosa xursand bo'ldik-a. Rahmat, dadajon. Juda ham xursand bo'ldik. Zo'rda. Endi har kuni shunaqa aylanishga olib chiqib keling, to'g'rimi? Endi sizlar xursand bo'lsanglar, men ham xursandman. Meni kechirgin. Seni juda ham ko'p qiynadim. Endi asabim ham joyida emas edi. To'g'rimi, o'g'lim? Dadasi, unaqa demang. Hammasi yaxshi. Biz sizni yaxshi ko'ramiz, to'g'rimi? Ha, oyijon. Rahmat bolalarim. Jonim o'zimni. Qalay, o'g'lim? Rahmat, dadajon. Bolalar, hozir birgalikda kino ko'rarmiz-a? Ko'ramizmi? Ko'ramizmi? Qani ketdik, ketdik.
Mazza qilib kino ko'ramiz. Sekirroq xonasi. Alo. Boshimga ish tushib qoldi, to'g'risini aytsam. To'g'risini aytsam, Anoradan voz kecha olmasam kerak. Faqat to'g'ri tushun. Bunaqa vaziyatda men ular bilan birga bo'lishim kerak. Biz sen bilan birga bo'la olmaymiz. Meni kechir. Men oilamni juda yaxshi ko'raman. Voy. Analizlarning javobi yaxshi chiqdi degandilar. Yoki meni aldadilarmi? Turmush o'rtoqlari sizmisiz? Ha, menman. Ayolingizni analiz javoblari chiqdi. Chetroq o'tib gaplasha olasizmi? Hozir. Aha, gapiravering. Ayolingizda o'pka rak kasalligi ancha o'tib ketgan. Qancha umrlari qolgan bilmayman. Nega buncha kech murojaat qildingiz? Rostami, adashmayapsizmi? Afsuski yo'q. Alloh sabr bersin. Nima? Alo. Davolashi ham iloji yo'qmi? Yo'q, kasal ancha o'tib ketgan. Juda ham kech analiz topshirgan ekansiz. Alo. Ha, dadasi, boramizmi? Yo'q, hammasi joyida ekan. Klinikaga yordam bera olmaysizmi? Bir kep ketsangiz, deydi. Qo'rqib ketibman. Endi bilasan, u biznesmenlarni chaqiraverishadi. Bahona qilib. Yaxshimisan o'zing? Bugun ovqatlanishga biron joyga olib boraymi? Qanaqa bo'larkini? Quyosh qayerdan chiqdi? Sen kiyinib tayyorlanib turavergin. Men bolalar bilan o'zim kiyimlar tayyorlab kiyinib turaveramiz. Ertaga doktorga borishim kerak. Sora, nima bo'ldi? Kelganingdan beri kayfiyating yo'q. Jasur bilan urushib qoldingmi? Urushib qolsam ham mayli edi. Urushmagan bo'lsa nima bo'ldi unda? Gapirsen-chi. Yo, menga qara. Homiladormisan? Yo'q. Mani hammani yonida yuzimni yerga qaratib tashab ketdi. Biz birga bo'la olmaymiz deb gapirdi. Men senga nima degandim? Shu bilan o'ralashma deganmidim? Menga qara, o'zing pishirgan osh. O'zing yeysan, tushundingmi? O'zim o'ldiraman. Usiz menga hayot keragi yo'q. Tushunyapsanmi? Ising joydamisan? Jinni bo'lib qoldingmi? O'zingni o'ldirishinga arzimaydi-ku. O'zing bilarding-ku oilaliligini. Oilali erkaklar hamma shunaqa bo'ladi. Sandan foydalanib, tashab ketishadi. Keyin esa oilasidan borib kechirim so'raydi. Moholanki, ular massa qilib yashaydi. Sen esa o'tirasan, yig'lab. Menga qara. Men yoningdaman. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Hayotingni hali umuman boshqatdan boshlaymiz. Umidsizlik qilmagin. Menga qara. Yalinib yana telefon qiladigan bo'lsa,
umuman ko'tarmaysan, tushundingmi? O'zingni shunchalik yer qilib qo'yganingni bilasanmi? Agar seni yaxshi ko'rganda seni tanlardi, xotin nimas? O'zingni bosib olgin. Ko'p ko'tta qissan-ku. To'g'ri aytasan. Adashibman shekilli. Sen sıkılmagin faqat, xo'p? Men yoningdaman. Qani kula ber. Yaxshi ham borsan. Sıkılma. Anora. Sen bilan gaplashib olishimiz kerak. Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Haliga tinchlik, tinchlik. Anora. Meni kechirgin. Seni juda ham ko'p qiynadim. Azobladim. Agar kechira olsang, kechirgin. Seni ko'nglingni sovutib qo'ygandirman. Kimlargadir o'ralashib xafa qilgandirman. Jasur aka, sizni tushunaman. Endi erkak kishilarda bo'lib turadi. Bilasiz, hamma narsani davosi vaqt. Shuning uchun ham sabr qildim. Qaytishingizni kutdim. Tursam ham, o'tirsam ham, faqatgina duo qildim. Erim o'zimga qaytsin deb. Sevishib turmush qurganmiz-ku. Endi hamma ham xato qilishi mumkin. Xatoni esa mardlargina tan oladi xolos. Sizni kechirganman. Men oldinda gunohkorman. Endi bunaqa xato qilmayman. Men senga va'da beraman. Endi faqat baxtli yashaysan. Seni yaxshi ko'raman. Meni farzandlarimni baxtiga sog' bo'lgin. Sendan boshqa hech narsa kutmayman. Shu gaplarni aytganingiz uchun ham rahmat, dadasi. Qancha kutdi mana shu gaplarni. Kayfiyating qalay? Zo'r. Zo'rmi? Qorningiz och qolib ketgan bo'lsa kerak. Ha, nimadir yeylik, tayyorla. Bo'ldi mana, hamma narsani tayyorladim. Hamma narsa tayyor. Hozir. Nimalar bor endi? Nima yemoqchi bo'lsangiz, hamma narsani qildim. Xo'p. Hozir faqat choy qo'ysam bo'ldi. Bo'ldi, tezlashtir. Xo'p, bo'ladi. Yaxshida. Hozir. Oy dadasi. Kecha bolaga ko'chada zo'r kiyimlar ko'rib qo'ydim. Yo'g'i? Hali kelamiz, olib chiqib kentirib kelamiz bolani. Arzon ekan. Oling bemalol. Anora? Nima bo'ldi? Anora, Anora, ko'zingni och. Nima bo'ldi? Anora, Anora. Nima bo'ldi, Anora? Meni qo'rqitma. Anora, ko'zingni och. Anora. Telefonim. Opa. Anorani berib qo'ydik.
Dada, oyim uxlab qoldilarmi? Qizim. Oyim uxlab qoldi, qizim. Bir umrga. Endi mana shu narsalar bilan choy ichib ishga ketib bo'ladimi? Dadasi, shu gaplarni bolalarsiz gaplashsak bo'lardi. Haligi bergan pulingizni Umidjonni maktabiga berib yorgandim. Endi shu bir marta oyimlarni davolanchiga bergan pulingizni Hadib minnat qilavermang dadasi. Sog'ayib ketsalar, albatta qaytarib beradilar oyim. Nima endi hozir oyinga borib, ana Jasur akam bergan pulni qaytarib berar ekansiz deysanmi? Endi borib hammaga meni yomon ko'rsatgin. Menga qara. Menga boraver. O'sha oyini beradigan puli kerak emas, tushundingmi? Sadaqa o'sha pul. Siz bu gaplarni yoningizdagi keliningizdan so'rang. Nimaga bolalarimizni mana bu qo'shni erkaklar olib kelayotganini. Tushundingizmi? Aqling joydami seni? Nima deyapsan? O'chir ovozingni. Bo'ldi, bo'ldi bolam. Uyalmaysanmi bolalarning oldida shunaqa deyishga? Narsalaringni. Boraqo, xonangga. Chop. Menga qara. Nima? Bolalarni haqiqatni bilib qolishdan qo'rqyapsanmi? Gapingni o'ylab gapiray bola. Kelinga og'zingdan chiqqan gapni gapiraverma. Yo, menga qarang opa. Qachondan beri meni oilamga burningizni tiqadigan bo'ldingiz siz? Bu nima deganing? Uyingizga boring. O'zingizning bolalaringizga qarang, iltimos. Menga aytyapsanmi shu gapni? Boshim portlab ketay deyapti. Iltimos sizdan. Ertaga gaplashaylik, iloji bormi? Zo'rg'a turibman oyog'imda, opa. Uzr. Meni haydading-a hozir demak. Shu majlisni ertaga qilaylik. Demak, haydading. Ha, haydadim. Ha. Kechiring, men bor uzr. Yuzga boring. Ha, niyatingga yetdingmi? Senga erga tegib Xotin bechora nima ko'rdi? Kamiga uyalmasdan ko'chama-ko'cha qizlar bilan yuribsanmi? Sal uyalsang bo'lardi. Menga qarang opa. Qanaqa qizlar? O'ylab gapiring. Menda ham yurak bor. Seni yuraging endi nimaga kerak? Bu yuragingni xotiningni borligida sezishing kerak edi. Endi olib qo'ygin yuragingni. Opa, iltimos. Hozir meni yolg'iz qo'ygim kelyapti. Shundoq ham yolg'iz qolib bo'lding, Jasur. Bu yog'iga mazza qilib yashaysan endi? Yo'q. Bir umr azob qilib yashayman. Shu kerakmi sizga?
Nima o'lganni ketidan men ham o'lib ketishim kerakmi? Meni tinch qo'ying, iltimos. Ha, mayli, o'zing bilasan. Bilasizmi, Jasur aka? Men juda ham ko'p o'yladim. O'zimni aybdor his qilyapman. Biroz vaqt bu yerda bo'lmoqchi emasman. Boshqa davlatda yashamoqchiman ozgina. O'zimni chalg'itmoqchiman. Sora, senda ayb yo'q. Men ayolimning o'limida sen umuman aloqang yo'q. Bu yerda nima ayb bo'lsa, hammasi meni bo'ynimda. O'zim ayolimni ko'p xo'rladim. Malikani bog'chada nimaga olib kelmading? Qo'shnimiz olib keldi. Bitta o'zi yig'lab o'tirgan ekan. Esing joydami sen bolani? Boshlandi. Siz shunga ishondingiz keyin, to'g'rimi? Siz bu gaplarni yoningizdagi keliningizdan so'rang. Nimaga bolalarimizni mana bu qo'shni erkaklar olib kelayotganini? Tushundingizmi? Aqling joydami seni? Nima deyapsan? O'chir ovozingni. Bo'ldi, bo'ldi bolam. Uyalmaysanmi bolalarning oldida shunaqa deyishga? Narsalaringni. Boraqo, xonangga. Chop. Menga qara. Nima? Bolalarni haqiqatni bilib qolishdan qo'rqyapsanmi? Gapingni o'ylab gapiray bola. Kelinga og'zingdan chiqqan gapni gapiraverma. Yo, menga qarang opa. Qachondan beri meni oilamga burningizni tiqadigan bo'ldingiz siz? Bu nima deganing? Uyingizga boring. O'zingizning bolalaringizga qarang, iltimos. Menga aytyapsanmi shu gapni? Boshim portlab ketay deyapti. Iltimos sizdan. Ertaga gaplashaylik, iloji bormi? Zo'rg'a turibman oyog'imda, opa. Uzr. Meni haydading-a hozir demak. Shu majlisni ertaga qilaylik. Demak, haydading. Ha, haydadim. Ha. Kechiring, men bor uzr. Yuzga boring. Menga qara. Boy opam. Qanaqadir qo'shni tashlab ketdi, dedim. Bolalarni bog'chadan. Ha, shu. Akrom akaga iltimos qilgandim, dadasi. Va boshqa odam yo'qmi senga? Endi yo'llari o'sha yer bo'lgani uchun bolalarni olib ketdi-da, dadasi. Sizni kutib ko'chada o'tirgan ekan qizim. Mendan birovni so'radingmi o'sha odam olib kelsin deb? Yo'q. Odam qurib qolganmi senga? Hamma joyda meni sharmanda qilding. Shu bitta bolani eplamasang aytmaysanmi menga? Aytmayman-ku dadasi. Bu nima qilganingiz? Dadasi, dadasi. Mana senga. Qachon aqling kiradi? Hayda samon ketma. Ojon. Yashashni istamayman seni. Tushunyapsanmi? Dada, ojon. Mana. Flos. Seni ko'rgani ko'zim yo'q. Tushunyapsanmi sen? Mayman seni, sen mayman. Hayda samon ketmading. Ajrashamiz desam yo'q deyapsan. Kalta yeb yuraver bo'lmasam. Mana. Men sen bilan boshqa yashashni istamayman. Istamayman, eshityapsanmi? Seni ko'rgani ko'zim yo'q. Ikkita bolani eplolmaysan. Ro'zg'orni eplolmaysan. Mana o'kasalman onang bilan, barcha qarindoshlaring bilan. Hammang yo'qollari. Bunga senga bo'lgan munosabatim, sen bilan yaqinligimning aloqasi yo'q. Aslida boshidan o'zim rostdan bizning muammolarimiz ko'p edi. Bunga senga uylanishimga meni ota-onam qarshilik qilgandan boshlangan. Bizni ota-onam tanishtirishgan.
va oqibatda baribir baxtli bo'la olmadik. To'g'ri tushun. Shuning uchun seni meni hayotimda bo'lishing. Meni oilamda bo'lgan voqealarni senga aloqasi bo'lmagan bo'lmaydi ham. Tushun. Bunga sen o'zingni aybdor deb his qilmagin. Men Anoraga faqat yomonlik qildim. Yaxshilik qila olmadim. Bunda faqat o'zimni ayblayman. O'zimga juda ham ortiqcha baho berib yuborgan ekanman. Shuning uchun boshimga mana shunaqa kunlar tushdi. Nima jazosi bo'lsa men o'zim tortyapman. Keyin bu yerda sen o'zingni aybdor deb hisoblama. Ortiqcha yukni olma, tushundingmi? Shuning uchun sendan iltimos. O'zingni, meni oilamni, meni oilam haqida qayg'urma. Nima bo'lgan bo'lsa, meni aybim bilan bo'ldi. Balki men siz bilan vaqtida aloqani uzganimda bunaqa narsalar bo'lmasmidi? Ba'zan inson ko'ngliga buyruq bera olmaydi. Meni deb seni oilang buzildi. Men bilan shuncha kunlarni birga kechirding. Birga tushgan rasmlarimiz balki telefoningda chiqib qolmaganida seni oilang buzilmasdi. Men hayotingda bo'lmaganimda sen albatta baxtli bo'larding. Men hayotingda qardoyim, muntazam bo'lib turganligim uchun seni turmushing bo'lmadi. Agar men qarshilik qilmaganimda seni oilang buzilmagan bo'lardi. Anorani ham, seni ham baxtsizligingda hammasida faqatgina men aybdorman. Mana jazosini tortyapman. O'zim tortishim kerak. Shuning uchun men ikkita bolamni umrimning oxirigacha yaxshilab tarbiya qilishim kerak. Bu yerda sen o'zingni aybdor his qilishingni xohlamayman. Tushundingmi? Men ahmoq. Anora tirikligida o'zimni xuddi haqdek sanab, xotiningizdan ham rashq qilib yuribman. Mayli, nima ham qilardik. Bo'lar ish bo'ldi. Hammasi o'tib ketdi. Sen o'zingni aybdor sanama. Vaqt kelib hammasi iziga tushib ketadi. Sen ko'p ham o'ylab siqila berma. Mayli, sen qanday yo'lni tanlagan bo'lsang, men qarshi bo'lmayman. Bir kun men ham yo'limni toparman. Shunchalik dalda bo'layotganing uchun rahmat. Ozgina chet elda yurib yashab keling. Balki hammasi iziga tushib ketar. Balki butunlay u yoqda yasharman. Balki qanchadir muddatdan keyin qaytib kelarman. 2 oymi, 1 oymi, 1 yilmi? Mayli. Mendan qanday yordam kerak bo'lsa beraman. Faqat taqdir taqozosi bilan bo'layotgan ishlarda inson hech qachon o'zini aybdor deb his qilmasligi kerak. Bu narsa insonni bir umr qiynab, bir umr azoblamasligi kerak. Seni azoblanishingni istamayman. Meni aybim bilan bo'lgan narsa. Jazosini ham o'zim tortaman. Shuning uchun hozir senga hech narsa deya olmayman. Agar biror yordam kerak bo'lsa, men doim tayyorman. Telefon raqamimni bilasan. Mayli, salomat bo'ling. Bo'pti, mayli. Omon bo'l.